Lekin asli Rasulullohning davridagi masjid mana shu minbar bilan Rasulullohning uyi Minbari asli Rasululloh davridagi. Bu yoqlari keyin qo'shilgan. Usmon roziyallohu anhu davrida, Umar roziyallohu anhu davrida, keyin xalifalar davrida qo'shilib qo'yilgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga bir ansoriy, ya'ni Madina boy ayollarning bittasi odam jo'natadi. Rasulullohga aytdilar, meni duradgor ustomdir. Rozi bo'lsa bitta kursi yasab bersam, minbar. Hada daraxt kishiyani berib yubormasin. Rasululloh rozi bo'ladi. Minbarda olib kelishib, hali daraxtga suyatib minbarda o'tirishi. Rasululloh onu daraxt suyatib nima qilardi? Qurmoqchi. Yani minbarga chiqib qilganda tepada o'tirish. Rasululloh minbardan shu hali daraxtga borib, turma daraxtni cho'g'ib, yig'lasan deb, "Voy, biz sen bilanmiz." Ular bizga mihrab Rasulullohning namoz o'qigan o'rinlar. عادي بس بيخلوا بيقولوا واقفين على بعد عيد الرسول صلى الله عليه وسلم بالله والشكر Ini juga jatuhnya besok.